9 sınıf geografiya. Mavzu Braziliya davlati. Braziliya Federativ Respublikasi Janubiy Amerikadagi eng yirik davlat. Qirg'oqlari Sharqdan Atlantika okeani suvlari bilan yuviladi. Braziliya Chili va Ekvatordan tashqari Janubiy Amerikadagi barcha davlatlar bilan chegaradosh. Hududining kattaligi bo'yicha jahon mamlakatlar orasida 5-chi o'rinni egallaydi. Boshqaruv shakli prezidentlik respublikasi. Braziliya 26 shtat va 1 federal poytaxt okrugidan iborat. Mana quyidagi ekranda Braziliya xaritasi keltirilgan. Braziliya davlati jahonda nafaqat maydon va balki aholi soni bo'yicha ham dunyoda 5-chi o'rinda turadi. Braziliya davlati Sharqda Atlantika okeanidan chegaralanyapti va qurg'oqlikda Surinam, Gayana, Venesuela, Kolumbiya, Peru, Boliviya, Paragvay, Argentina hamda Uruguay davlatlaridan chegaradosh hisoblanadi. Ekraningizda Braziliya davlatining davlat ramzlari, ya'ni bayrog'i hamda gerbini ko'rib turibsiz. Braziliya bayrog'idagi 27 yulduz mamlakat shtatlarini aks ettiradi va tungi osmonda yulduzlar qay tariqa joylashgan bo'lsa, aynan shunday sxemada tuzilgan. Yashil rang o'rmonni, sariq mamlakat olma zaxiralarini anglatadi. Braziliyaliklarning shiori tartib va taraqqiyotdir. Tabiiy sharoiti. Braziliyaning hududi qadimgi Janubiy Amerika platformasida joylashgan, shuning uchun relyefi pastekslik va yastoliklardan iborat. Mamlakat shimolida katta maydonni Amazoniya pastekligi egallaydi. Undan janubda kuchli parchalangan Braziliya yastoligi joylashgan. Foydali qazilmalar. Braziliyada neft, ko'mir, temir rudasi, boksit, nikel, uran, olmos va boshqa foydali qazilmalarning yirik konlari mavjud. Demak, Braziliyada olmos qazilishi jarayonlarini ko'rishingiz mumkin. Braziliyaning katta qismi ekvatorial va subekvatorial iqlim mintaqalarida joylashganligi sababli iqlim sharoitiga yuqori darajada namgarchilik va issiqlik xosdir. Senam iqlim tufayli Braziliyada gidrografik tarmoqlar yaxshi rivojlangan. Braziliya shimolidan jahonning eng sersuv daryosi Amazonkaga o'tadi. Amazonkaning havzasidagi jahondagi eng yirik va qalin o'rmon massivlaridan biri shakllangan. Braziliya aholisi. Braziliyada 209 million kishidan ortiq aholi yashaydi. Aholining tabiiy ko'payishi yuqori emas. Yillik hisobda 0.7 0.8%ga teng. Braziliya yuqori urbanizatsiyalashgan davlat. Shahar aholisining ulushi 85%dan yuqori. Braziliyada jahon miqyosida yirikligi bilan ajralib turadigan ikkita shahar. San Paulo va Rio de Janeiro joylashgan. Braziliyaliklarning irqiy tarkibida yevropaliklar va mulatlar ko'pchilikni tashkil qiladi. Davlat tili va kundalik hayotda eng ko'p ishlatiladigan til portugal tili. Aholining diniy tarkibida katoliklar yetakchilik qiladi. Mamlakatning Atlantika okeaniga tutash janubi-sharqiy qismi jahondagi aholi eng zich joylashgan hududlardan biri bo'lsa, Amazoniya o'rmonlarida aksincha aholi juda sirak joylashgan. Buni quyidagi xaritadan ham ko'rishingiz mumkin. Atlantika sohillari bo'yi hududlarida aholi juda ham zich joylashgan. Amazoniya tekisliklarida esa shimoliy hamda shimoliy g'arbiy qismlarda esa aholi juda ham sirak hisoblanadi. Iqtisodiyoti. Braziliya ulkan iqtisodiyot salohiyati va tez o'sib borayotgan ishlab chiqarish bilan ajralib turuvchi mamlakat. Yalpi ichki mahsulot hajmi bo'yicha Braziliya jahonda 7-chi o'rinni egallaydi. Braziliya sanoati so'nggi yillarda barqaror ravishda o'sib bormoqda. Sanoatning eng muhim tarmoqlaridan biri metallurgiya hisoblanadi. Jahondagi eng yirik temir rudasi konlari hisoblanadigan Minas Gerais va Carajás katta iqtisodiyot ahamiyatiga ega. Mashinasozlik tarmoqlaridan Braziliyada avtomobilsozlik, samolyotsozlik, kemasozlik yaxshi rivojlangan. Mamlakatda mikroelektronika, radio-telemexanika, asbobsozlik kabi tarmoqlar katta yutuqlarga ega. Braziliya elektr energiyasini ishlab chiqarish bo'yicha jahonning birinchi o'ntaligiga kiradi.
mamlakat elektr energiyasida GESlarning o'rni katta. Itaipu, Tokurayi, Xindo jahondagi eng yirik GESlar qatoriga kiradi. Braziliya bioyoqilg'i ishlab chiqarish bo'yicha jahonda AQShdan keyingi 2-o'rinda turadi. Braziliyada bu mahsulot shakartamishni qayta ishlash asosida ishlab chiqariladi. Avtotransport vositalarining asosiy qismi aynan bioyoqilg'i, ya'ni etanoldan foydalanib ishlaydi. Qishloq xo'jaligi. Qishloq xo'jaligida dehqonchilik va chorvachilik tovar ahamiyatiga egaligi bilan ajralib turadi. Dehqonchilikda donli ekinlar, kofe, shakarqamish, paxta, soya, tamaki, banan yetishtirish muhim ahamiyatga ega. Braziliya shakar, kofe, soya va tamakining eksporti bo'yicha jahonda 1-o'rinda turadi. Chorvachilikdagi go'sht qoramolchiligi va parrandachilik yuqori darajada rivojlangan. Braziliya go'sht ishlab chiqarish va eksport qilish bo'yicha jahondagi yetakchi davlatlardan biri hisoblanadi. Aziz o'quvchilar, uyga topshiriq. Demak, quyidagi keltirilgan xaritadan Braziliya davlatini belgilaysiz, so'ngra bu davlatga chegaradosh davlatlarni hamda okeanni xaritaga tushirasiz. Mana aziz o'quvchilar, bugungi Braziliya davlati haqida sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Siz bilan Andijon viloyati Bulog'bosh tumani 17-chi umumiy ta'lim maktabi yer fani o'qituvchisi Sarbalayev Umidjon bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat.